Assalomu alaykum, limon ko'chati ishqibozlari, limonga qiziquvchilar. Mana bugun 5 fevral mana. Xudo xohlasa, mana chillani oxirgi kuni. Bugun parnikka tushib bir ko'zdan kechirib qo'ychi dedim. Mana 3-qavatini o'shandaqa sovuq bo'ladi deganda yuvib tashlaganmiz. Xudo xohlasa, mana ko'chatlar yaxshi, yaxshi holatda. Mana ozgina chanqabdi, lekin ertaga, Xudo xohlasa, nasib qilsa, ertaga shlangani olib chiqib, bir boshdan sug'orib qo'yaman. Yashnab ketadi yana. Ozgina chanqab bundoq qilib qolibdi. Chanqab qolibdi. O'zimizni mana shu limonlar shoxidan bo'lgan ko'chatlar mana 3 yasharligi. Narigi parnigimda 2 yasharligi. Bu tomonda mana tuvatga ekilganlar, mana sariq tuvatga ekilgan, bular hammasi sariq tuvatga ekilgan. Serhosil, shu mir degan navidan. Mir degan navidan. Mana o'zimizni mana shu mana katta katta mana limonlar mana shulardan bo'lgan mana. Mana serhosil, ishonmaganlarga, mana o'zimniki mana quyib, gullab yotibdi chamon bor. Mana uni ko'ring, mana. Mana uni qarang. O ancha bo'lgan tushganimga gullaganini, gulini qoqib qoqib qo'ydim, pansib qolmasin deb. Полный ushlab qolibdi mana gulini jonivor. O mevani qarang. Rosa mevasi olibdi o'zi ham. Voy voy, mo mevani. Chaman chaman bo'lib ketdi meva. Gullaganda endi qoqib qo'ymasangiz, pansib qoladi-da mana undaqani kunida, qish kunida. Hammasi ushlab tekis mana. Mana shular mana. O mana ularda mana ularni qarang mana. Hammasi ushlab mana. Limon serhosil narsa bo'lar ekanda. Mana ular ham mana, voy voy, mana. Chaman chaman gullab ushlab, gulini uzib uzib chiqqanman, baribir yana bundaqada yana gullaveradigan narsa ekan bu jonivor. Mana ular ham yana gullashni boshlab, mana endi gullasa ham bo'laveradi. Endi mana chilla chiqib qoldi. Qoqib qo'ymasangiz, mana bundoq bo'lib pansi bundoq bo'lib qoladi. Gulladimi, shu bundoq sovuq kunida qoqib qoqib gulni tushirib olish kerak. Mana shu ko'chatlar mana shu qoldi. Kimga kerak bo'lsa, mana telefon nomerlari bor. Telefon qilib olib ekishlari mumkin mana ko'chatlar. Shu yo'qolib po'stlog'im ber degan navidan. Gullashni boshlab qolibdi mana уже. Gullashni boshlab qolibdi mana. Gullashni boshlabdi уже. Shunda bir xabar olib qo'yay deb tushuvdim. Anchadan beri tushganim yo'q edi. Chanqab qolibdi, lekin ertadan shlankada sekin kirib suvni kuyginda qilsam, yana ham yashnab davo qiladi. Mana bu katta ko'chatlarni gullab, mana qarang gulini. Bu limon degan jonivor rosa serhosil narsa bo'lar ekan. Serhosil narsa bo'lar ekan, hammasi gullab yotibdi, patir patir. Mana shu ko'chatlar qoldimi shu yerda, 3 yasharlar. Kimga 3 yashar kerak bo'lsa, telefon qo'yinglar. Oz qoldi. Shoxlardan qilamiz mana shoxlardan yana bir 10 kunda kesishni boshlayman, 10 kun 15 kunda kesishni boshlab, Xudo xohlasa, mana shu martda boshiga qalamcha qilishni boshlaymiz-da. Mana shu shoxlar mana shulardan kesib mana qilamiz mana. Haqiqatli yaltirab bundoq bo'lib ketmagan shoxlar mana. Zo'r zo'r shoxlar mana. O'zimizdan chiqadi mana shoxlar. Mana ko'chatlarning holatlari mana. Mana tuvakchalarga ekilgan mana. Tuvakchalarga ekilgan. Hoppa! Mana. O'zi shoxlagan mana, shoxi bor. Bo'yga bermay mana sindirib sindirib mana shoxlarni sindirib sindirib shoxlatganmiz. Qo'yib yuborsangiz ketaveradi u bo'lib. Hammasi mana shoxlagan ko'chatlar. Mana bular. Mana. Mana. Shu yerdan o'shagacha ko'chat qoldi, cheshinlar. Bu yoq o'zimni mevalilarim. Hali shakl berganim yo'q ularga. Shu qilishdan bir 10 kun, 15 kun oldin kesib, shaklini berib, qalamcha qilishni boshlaymiz-da. Gullab yotibdi jonivor. Gullab yotibdi. Shu kimga ko'chat kerak bo'lsa, ana telefon nomerlari bor, telefon qilib da qilaverasizlar. O'zi boshlabdi gullashdi bular ham mana. Xudo xohlasa. Tinch o'ylar, salomat bo'linglar.